İctimai tarmoqlarda Abdulloh Zufar ma'ruzalarini eshitib, Suriyaga urushga ketishga ahd qilgan Qo'qonlik Mubashshir Raupov 3 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Uning yaqinlari nimaga sud hukmidan norozi? U yo'ldan o'tganiga ishonaman. Chunki o'g'lim juda ham haligi sodda. O'zbekistonlik yoshlar nima uchun ijtimoiy tarmoqlarda radikal qarashli ma'ruzalarning ta'siriga tushib qolyapti? Bu bilimsizlik, shu bilan bir qatorda O'zbekistondagi diniy muhitni o'ta bir abgor darajada ekanligidan. Qo'qonlik 30 yoshli Mubashshir Raupov 2018 yil Turkiyaga ishlashga boradi. Va o'sha yerda u ijtimoiy tarmoqlarga kirib, Abdulloh Zufar va Abdulloh nomli domlalarning ma'ruzasini tinglay boshlaydi. Jinoyatchilar bo'yicha Qo'qon shahar sudida ashyoviy dalil sifatida taqdim qilingan Mubashshirning bir g'arib nomli profil egasi bilan olib borgan yozishmalaridan u Suriyaga ketishga qaror qilganini ko'rish mumkin. Mubashshir Raupov o'ziga bir qiz topganini uylanish uchun, lekin bu qiz uning Shomga, ya'ni Suriyaga ketishidan bexabarligini aytadi. Bir g'arib nomli profil egasi esa Mubashshirga unga da'vat qilib bu narsalarni tushuntirish kerakligini tushuntirgan. Lekin Mubashshir Raupov Suriyaga ketishga qaror qilgani uchun emas, balki o'zi ta'siriga tushib qolgan Abdulloh va Abdulloh Zufar nomli domlalarning ma'ruzalarini boshqalarga ham tarqatganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 144-1 moddasi bo'yicha 3 yil ozodlikdan mahrum qilindi. Ushbu moddada shaxs jamiyatga xavf soluvchi materiallarni saqlash va tarqatishda ayblanadi. Sudya Mubashshirning birinchi marta sudlanayotganligini e'tiborga olib, Jinoyat kodeksining 57-chi moddasini qo'llab, unga 3 yil qamoq jazosi beradi. Ya'ni qamoq jazosini yengillatib beradi, chunki modda bo'yicha Mubashshir kamida 5 yil yoki 8 yilgacha qamoq jazosi olishi mumkin edi. Biroq Mubashshirning yaqinlari sud qaroridan norozi. Biz Skype orqali Mubashshirning yaqinlari bilan bog'lanib, nima uchun sud qaroridan norozi bo'layotganligi haqida so'radik. Chunki noqonuniy qamashdi, tuhmat bilan. Olib ketishgan, mana uyga kelib, birinchidan uyga bostirib kirib telefonlarni tortib olib ketishdi. Bu bir noqonuniy ma'muriy sud qilib, sudda qatnashtirmasdan 10 kunga tiqishdi. Lekin ukangizga qo'yilayotgan ayblarchi, misol uchun o'sha Abdulloh Zufar yoki Abdulloh degan domlalarni ma'ruzalarini tinglab, ularni tarqatishda ayblanyapti. Qo'yilgan ayblar bo'yicha e'tirozingiz yo'qmi? Endi oddiy ma'ruzani eshitib, shuni eshitib qamalish qatta bor ekan, mana shu tushunmadim umuman. Bu ham bitta fikr-ku, misol uchun hech qachon davlat aytmagan-ku, mana bunaqa o'ylaysan, bir xil o'ylaysan, tekkiz o'ylaysan deb. Bu xuddi konstitutsiyaning 29-chi moddasida yozilganda, hamma fikrlashga, e'tiqod ham nimasiga haqliki konstitutsiya bo'yicha. Bu ham xuddi shu o'zi xohlagan narsani eshitgan. Anaqa yana bitta narsa bor. O'sha qamalishiga asosiy sabab o'sha Facebookda yozishganlarni g'alamni ham ko'rsatishgan dalillarni. U profillar misol uchun qanday isboti yo'q-ku. Balki u boshqa shu davlatni ismini odamlari yaratgan profillardir. Uni qattan bilaman. O'shanga isbot yo'q-ku. O'sha sudda ko'rsatilgan go'yoki ukangiz foydalanganligi aytilayotgan Alvalo Valbaro Almisk degan Facebook akkauntini aytishyapti, sudda ukangiz foydalangan deb. Siz bu ukangizga oid emas deyapsiz. Sizda biror dalil isbot bormi ukangiz ishlatmaganligi to'g'risida? Chunki sud davomida ukangiz buni tan olgan, ya'ni men ishlatganman deb aytgan, e'tiroz bildirmagan bunga. Endi yo'q, ishlatgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, men uni telefonni tekshirmaganman kelgandan keyin. Ana qilmaganman. Yana bitta narsa, bu agar qonun bo'yicha qonunda taqiqlangan narsalar bo'lganda, shu eshitgan ma'ruzalari nimasi, ukaman o'sha kelishdan oldin telefonini o'chirib, tozalab kelgan bo'lmasmidi agar? Buni bilmagan-ku. Buni o'zi ham sudda aytdi, men bu narsalarni bilmaganman taqiqlanganini dedi. Adashdim deb aytdi. Ukangiz Shomga ketishga tayyorligini, tayyor bo'lganligini, lekin fikridan qaytganligini
şu yani Şam yani Suriye'ye uruşki ketişke Abdullah Zufer, Abdullah Domla kabi domlalarını maruzalarını eşitkenden sonra yani şunda kararga kilganligi haqida gapiryapti. Ukangiz. Yo'q. To'g'ri, men 10 kun ma'muriy jazoni o'tab chiqqandan keyin so'raganimda aytganki, u Suriyadagi bo'lib turgan narsalar hammasi fitna. Men yoki ketish niyatim ham bo'lmagan, nima ham bo'lmagan, faqat qiziqib so'raganman xolos, shuni shu gaplashganda qiziqib so'raganman. U hammada o'zini qiziqishi bo'ladi-ku, xuddi shunaqa. Agar ketish niyati bo'lganda imkoniyati ham bor edi. Hamma puli ham bor edi, ketib yuborish mumkin edi. Nimaga ketmadi-da? Onamni bir og'iz gaplari bilan, "Kelgan o'g'lim, qiz topdik, uylanasan, o'sha uy olamiz, ana qilamiz" deb aytgandan keyin bir og'iz gaplari bilan keldi. Lekin o'sha kelgan kunlari ham o'sha kelgan jarayonida telefonini tozalab, ichidagi narsalarni o'chirib kelmagan. Bu soddaligidan yoki shu soddaligidan deymizmi yoki shu shunga qarshi bir qonunlar yo'qligidanmi, bilmaganligidanmi deymizmi? Lekin ahror ukangiz misol uchun qonunni bilmaganligi bu jazodan ozod qilmaydi O'zbekiston qonunlari bo'yicha. Siz qonunni buzgan bo'lsangiz, siz qonunni bilmadim deb qutulib keta olmaysiz. O'zbekiston o'sha ukangiz ayblanayotgan jinoyat kodeksida 244-1 moddasining G bandida ukangiz rostdan ham o'sha aqidaparastlik va jamoat tartibini buzishga chaqiruvchi bo'lgan videolarni o'zida saqlagan va tarqatgan degan ayb qo'yilgan. Ya'ni Suriyaga ketmoqchi degan ayb qo'yilmagan. Ya'ni ukangiz bu yerda Suriyaga ketishga tayyorligini aytgan bo'lsa ham unda ayb qo'yilmagan. Sizningcha ukangizga nisbatan jazo adolatli berildi deb o'ylamaysizmi? Jazo berilishi albatta jazo berilishi mumkin edi, chunki o'zi to'g'ri aybini tan olibdi, hammasini yozib anaqdi, bo'yniga olibdi. Lekin bu jarayonda ham men ochiq bo'lmadi-ku bu anaqa aybiga iqror bo'lgani nimasi. Yopiq tarzda kimga ko'rsatmasdan uni olib kirib ketib tergov qilishdi. Mubashirning advokati Mo'min Obidov tergov tomoni Mubashir Raupovning aybini bo'rttirib ko'rsatish uchun Turkiyada yurgan vaqti yozgan yozishmalarini olib, ayblovga qo'shganini aytgan. Shu bilan jinoyat kodeksining 11 va 12 moddalari buzilgan. Unda jinoyat qonunining vaqti va hudud bo'yicha doirasi belgilab qo'yilgan, deydi advokat. Obidov shuningdek Mubashir Turkiyadan qaytganidan so'ng Telegramdagi tanishi Yoqutxon Qobilova va D nomli akkauntga Abdulloh Zufarning ma'ruzalarini aqidaparastlik deb bilmagani uchun yuborganini aytgan. U Raupov yuborgan ma'ruzalar hech qanday oqibat keltirib chiqarmaganini ta'kidlagan. Advokat Telegramdagi D akkaunti yoshlarni qarmoqqa ildiruvchi DXX akkaunti ekanligi haqida shubha bildirgan. Mubashirning advokati mahkamadagi muzokara nutqida Raupovning O'zbekistonda taqiqlangan ma'ruzalarni tarqatishida jinoyat alomatlari yo'qligini aytgan. Advokat jinoyat kodeksining 244-1 moddasi O'zbekiston konstitutsiyasi 29 moddasiga zid ekanligini ta'kidlagan. Obidov Mubashir Raupovga formal jihatdan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo belgilanishini so'ragan. Mubashirning onasi Matluba Raupova o'g'lini kimlardir yo'ldan urganiga ishonishini aytadi. Yo'ldan urganiga ishonaman. Chunki o'g'lim juda ham haligi sodda, haligi samimiy, unaqa haligi hozirgi haligi qangi ballardan ba'zi o'tga o'xshab chaqnab, o'g'illigidan ba'zi juda ham sodda nima bo'lib o'tgan bola. Shuning uchun ishonuvchan bo'lib ishongan shu narsalarga. Ham endi baribir jinday yoshligiga borib, jinday hayotiy tajribasi, jinday sal nimaligiga borganda. Amerikada istiqomat qilayotgan faol Mirrahmat Mo'minov yoshlarning Abdulloh Zufar kabi domlalarning ma'ruzalari ta'siriga tushib qolayotganini, O'zbekistonda diniy ta'lim ochiq ravishda va hammaga birdek berilmayotganida deb biladi. O'zbekistonlik yoshlarni bu kabi radikal guruhlarga ergashishligi yoki bu kabi radikal g'oyalarga, da'vatchilarga ergashishligining asosiy sabablaridan biri bu bilimsizlik. Shu bilan bir qatorda O'zbekistondagi diniy muhitni o'ta bir abgor darajada ekanligidan. Ya'ni mana ijtimoiy tarmoqlar rivojlanmoqda, internet rivojlanmoqda, Telegram, Facebook yoki shunga o'xshagan platformalarda da'vatchilar chiqib o'z da'vatlarini qilishmoqda.
va O'zbekiston yoshlari ham shunga qarab o'sha o'zlarini tilini tushunadigan, ya'ni yoshlar bilasiz juda ham jo'shqin bir agressiv bir qanaqadir bir qiyin bir vaziyatni boshdan kechirayotgan bir davr bo'ladi. Mana shunday davrlarda bu kabi radikal g'oyadagi kishilar o'zlarini qurbonlarini juda ham osonlik bilan o'z taraflariga og'dirib olish salohiyatiga ega bo'ladilar. Rahmat Mo'minovning aytishicha, Abdulloh Zufar kabi domlalarning ma'ruzalari O'zbekistonda taqiqlanishi kerak va ushbu ma'ruzalar tarqatilmasligi lozim. Chunki uning aytishicha, bu domlalar o'z ma'ruzalarida jihodga va jang qilishga, qo'liga qurol olishga va jamoat ichida nafratni targ'ib qiladi. Shuning uchun ham bu domlalarning ma'ruzalari tarqatilmasligi kerak va ushbu ishlarni qilayotganlar jazoga tortilishi lozim deb hisoblaydi u.